San'atimiz taraqqiy qilib bugungi kunga kelganda turli san'at janrlari har xil shakllar bilan xalqimizning ma'naviy ehtiyojini qondirib kelmoqda. Tani biz sahnamizga san'at beg'imizdagi shundaqla sahnamizdagi bir juft qizilgul Abdukiram Abdiz bilan Ruqiya Obulqosimni taklif qilamiz. Ularning ijrosida ko'pchilikning huzuriga sunmoqchi bo'lganimiz Etup vakolatan mal sotuvchi. Qani marhamat. Kim? Men. Kirim. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qani keling o'tiring. Bo'ldi, rahmat. Undaq siz birazini izlab keldingizmi ya? Yo'q. Men vakolatan mal sotuvchi. Tishoyen. Tishoyen. Shunda. Ha, tishoyen. Men sizni bir yerga ko'rganda qilman-ku. Ha? Voyjon, endi esim keldingiz. Siz neliqqa kusarko sotadigan? Kusarko-ku. Astag'firullah, men kusarko sotadigan kusarko emas. Kusarko sotadigan loban. Ha, loban. Sizning bu? Endi xabaringiz bor, hozir qish bo'lib qoldi emasmi? Kusarkoni paxtliq qilib sotay desam, hech kim olmaydiki. Reymatism, reyma pacha qo'yib qilishdan qo'rqadigan o'xshaydi. Shunga men hozir vakolatan mal sotishni qilyapman. Bugun men sizga qarab qurboniyat munosabati bilan yangidan chiqqan, boshqalarda ishlatib boqmagan davliq bir mahsulotni so'z ustida sizga taqdim keldim. Ha, yaxshi. Qanday mahsulot yo'q? Bu mana iskilit chaq markali qo'rqitish malimi. Iskilit chaq markali qo'rqitish malimi? Shunda. Rahmat bo'ldi, bu masalani ishlatsangiz men ancha beksingizlardan emas. Sizlar yaxshi boshqa uylarga chiqib tanishtirib ketibman. Rahmat. To'xtam, qarang, sizlar semizlik emas o'g'im bilan menimcha to'y qilib birini tursangiz go'sht qachilagan tamoda Izorani kinosiga yanvar deb chaqirishimiz mumkin. To'y qilib birini tursangiz dedingizmi? Ha? Voy, men allaqachon to'y qilib ishga tug'ib qoldim. Chiqib turmandim mana. O'zingiz yolg'iz chiqib ketdingizmi? Xudoyim, ajab tushunmagandek tursiz ha? Rahmat bo'ldi, boshqa uylarga chiqib. To'xtam, keling, o'tiring. Voy, keling, o'tiring. Men qarang. Chiroyingizni qarsam bog'i bir narsa sezganda qilib o'tirman, jibo. Ha. Kunda kechda uyqungiz kelamdi. Ha. Tushit qo'sqingiz ochamdi. Ha. Demak, siz samirishga shart hozirlab o'tibsiz. Eng yaxshisi bizning iskili shaq markali o'rin qilish malimidan bir necha qilib ishlatib bersangiz, pegoringizni mushbit saqlab qola olasiz. Uning ustiga qirg'anda qilgan pardozdan yarashgan qo'riq yaxshi, samirib ketgan kasaldan siz bizga o'riq yaxshi degan anglamaganmi? Agar biz bu maslahatingizni ishlatib bersangiz, pegoringizni mushbitdan mabli holida saqlab qolishingiz mumkin-ku. O'tiring. Agar siz bu maslahatni ishlab, mushbitli ichib tura olasangiz, eringizning ko'zi kunda qizvaldek ko'rinib, eringizning sirtqa taloq qarab turishdan oldin og'ni bo'ladi. Ha, undaq bu maslahatni qanday iste'mol qilganini bilib baqsam bo'ladimi? Asan, bu maslahatni ishlatsangiz, qarang. Yoshlik bahoringizni urg'itib, pegoringizni iskili shaqdek avrishim qilib o'tiring. Uning ustiga siz har qanday ishda chashqandek hushyor, mushukdek savrichan, qurtdek yumshoq qo'ng'izdek ruhli bo'lib ketasiz. Qurtdek yumshoq qo'ng'izdek ruhli dedingizmi? Ha? Qarang, qurtdek yumshoq deganimiz qurt o'zi yumshoq bo'lgan bilan mana degan qattiq yog'ochni teshib kirkitaylik-ku. Mana bu ruhmish bizning dorining ichida bor. Qo'ng'izdek ruhliq deganimiz bir qo'ng'izni bilgan dasivasingiz 4-5 kun erkak medraydi shundaq-ku. Erkakchanligingizni oshirdi deganlik. Uning ustiga sizning shu mahaldagi bir necha ayollarga hammamizga degan satdim jibo. Kambag'alroq ayollar bir ish qopdan oldi. Sizga o'xshab chiroyli satan qiz bola 3 ilyapti jibo. Lekin men bir ishga hayronman, shu qari-xotinlar bir nima olmaydi ekan, to'g'ri deyman. Sizlarni hammasi ishlaydi o'tirdi. Unda qaz nima ish qilib setib olay? Gapingiz joyida oldi. Bir qancha bu? Azan 150 qo'y. Mana qimmatga bu 150 qo'y. Men ishlagan degan 50 qo'ydim biringa. Nechpa? 50 qo'y. Tishida qepig'imi ya? Voy, bu quruqqanni qanday qilaman? Men qarang, 50 qo'ylik biz sizga tangligini olamda. Ya biz sizga 50 qo'ylikni qilolmasangiz. Bu vaqo qarangmish butun shahar bo'yicha eng to'van baho. Uning ustiga biz dajo qilib qo'ygandigiga bacho bir zeli. Bo'pti, ishqam set olay bo'pti. Lekin buni qanday ishchilganligini men bir tushuntirib qo'ying. Asan atiganda, kechda, tushda, ha? Shu vaqt isingizda bo'ldi. Bu dorini ishgandan boshlabsiz.
bir kunda 24 soat ichida eng ko'p bo'lganda 2 soatdan 3 soat uxlaysiz. Balkim siz idorangizga mashina bilan borasiz, minib kelasiz. Atiganda nashida hech nima yemaysiz. Tushda 2 kishin tomoqni zo'lab yeysiz. Kechda bir tal popataq jaynasingiz ko'pay. Shaqqa uxlab ketasiz. Ma'qul bo'pti, bu ishqamni olay. Nima gapingiz joyida bo'ldi, lekin Nima lekin? O'tiring. Lekin shu endi siz tomoqdan egiz pas olib ketgandan keyin meningcha oshqozingizni azroq mashli ko'rilib qolarmi deyman. U vaqt qana qilaman? Doğrusu mende bak. Mana bu oshqozon doğrusu. Birisi 180 yen. Bu doğrunu iste'mol qilsangiz, oshqozoningizning harakatini yaxshilab ishlayingiz ochadi. Buni bir qop eling eng yaxshisi. Buni qanday ichaman? Oson. Og'zingizni silib qaynoq suvda güp bitishsiz. Ma'qul. Ma'qul. Endi boshqa ishlar yo'qdi? Boshqa ishlar bor, o'tiring. Lekin qarang, bizning bu doğrunu ichgandan keyin shapit uruqlaysiz dedim-ku. Uruqildi degan gap nimadan darak ko'rdi bilamsiz? Teringiz bo'shib qaltilishib ketadi degan gap. Teringiz bo'shib qaltilishib ketsa nima qilib o'zgardi? Chiroyingizda qo'riq paydo bo'lishi mumkin. Qo'riq degan xotin kishining ashaddiy dushmani. Voyjon, u vaqt qana qilaman, yuzimga qo'riq tushib ketsa? Amalim endi bor. Mana bu Zamaski markalik sharbati shilim. Mana buni ishlataman. Buni qanday ishlatman? Buni ishlatish usuli nihoyat oddiy. Buni mana shu kechda, mush qo'riq tushgan yeringizga xonga bilan tuzni aralashtirib, azroq tavizning shapqini qo'shib, ashaga chapsiz. Chapamdim. Ma'qul. Lekin buningda mancha parasizliq ishlar bor. Qanday parasizlikmi? Buningda siz oldi bilan shu qo'riq yo'qotish uchun har qancha kulgili gap olsangiz qat'iy kulmasligingiz lozim. Har qancha qayg'uli shum xabar olsangizmi, qayg'urmasligingiz lozim. Voy bu qanday kulmay, qayg'urmay yashig'illamni bu joyda. Bo'ladi, navodi be kulgingiz kelib kelsa, ish qo'lingizdan chiroyingizni tatib turib kuling. Hay qiziq gap qildi ekansiz. Qanday ish qilgan chiroyini tatib kulgil bo'ldi? Bo'ladi. Ay siz degandek bu masalalarni ishlasam rasmni o'riqlab, yuzimdagi qo'riq yetib chiroyli qilib ketamdi. Albatta, chip chiroyli qilib ketasiz. Ma'qul, ana qilib. Lekin voy yana nima lekin? O'tiring. Endi siz ya kulmay, ya yig'lamay yuraversangiz qarang, balkim sizda xomushlik kesli paydo bo'lishi mumkin. Bu xomush degan go'mush degan gap. Uyda bittak o'tasangiz eringizdan beqinga mush deganlik. Go'mush? Ammo ansirmang, buning to'g'risi menda bor. Mana bu sharbati kulka qursi yig'latar xuboyi. Ko'rishda basnat azam. Hey sizning bu mahsulotlaringizning birinchisi zotinglarning ismi yo'q ekan-ku. Zot ismi bor. Bizning zotning to'piga yo'q, biz bo'lgan ashad bor. Lazim bo'lsa shayatni ko'rib oling. Siz sen birdan saqlab turaman, kiribla chiqay. Ha, ma'qul. To'xtam. Bayam ishga balam bor deganda qildingiz, ha? Agar balangizga kerak bo'lsa, menda maxsus balalar uchun ishlangan qo'noq shixi markalik bo'y o'stirish to'g'risi bor. Rahmat bo'ldi. Men sizga pul chiqaymisham, birga ketmay saqlab turing. Nimaga aldiraysiz? Agar yana eringizga lozim bo'lib qolsa, menda yana iskilit markalik o'rqitish malimidan boshqa xiyma markalik bo'ra quvvatlash javri bor. Voy bo'ldi, rahmat. Siz birdan saqlab turing, biz birga ketib qolamiz. Esingizda bo'lsa, men yana bosh sopini, chas sopini, yuz sopini, shiminay qatorliq dorilarni bajman, chas dorilari. Voy, bu fleshka men deb ko'tarib chiqibsiz-ku. Biz shaka qilmaymiz, naqd pul olamiz. Mani qo'lingizni ilib o'darab kelib ketman. Ma resimdekisizmi? Amen shu. Men bu savdo sanoatni ma'muriy boshqarish idorasi. Siz savdo sanoatni ma'muriy boshqarish idorasinmi? To'g'ri. Men iste'molchilarning huquq manfaatini qo'llash ishxonasidan. Siz ayni vaqtda kusarga sotgan vaqtingizda iste'molchilar jamiyatidagilar meni qo'llab tutolmaydi, da'vatmamdingiz. Chaqchaq qilib qo'ygan. Bugun oldin o'zingiz kelibsiz mana. Ya men keldim. Biz maxsus sizlarga o'xshash zot adresi, zot ismi aniq bo'lmagan, soxta, nachar, sifatsiz tovarlarni ishlab chiqarilgan va sotadigan aldamchilarga zarba berilgan xodimlar. Men bilaman-a? Nega bormas? Bizning idoraga. Bo'ldi, uyingizda patlab qo'ygandagi idora nima bor? Voy, nima qilgan qilib? Qara manda bo'lsin. Ma dorilarning hammasini men sizga haqsiz berib etay, pul olmay, par oldi deb arz qilmay, meni bir qo'yib o'tang. Voy, bu soxta mahsulotlar menga kerak emas. Menga? Astagfirullah, men bu azalda shapkisi odamga bir narsa sotmaydim. Menga?
Man qarang, undami deyishib ketmaylik, assalomu alaykum deyishib qolamiz yana. Voy, bo'ldi, turgan asli meni deganiga menga. Unda siz menga sizga hurmat uchun. Voy, nima hurmat, menga hurmat degan gap bo'ldi. Menga. Chashqanning o'lgisi kelmish, to'g'ri bo'lsa, siz.